kuchli bas, uncha-muncha qimmat kolonkalarni o'rta qoldiradigan. 1200 mAh quvvatga ega batareya. Bir zaryadkada 3-4 soat ketadigan kolonka haqida bugun gaplashamiz. Siz Texnotavr kanalida siz videoni ko'rishdan oldin bizga a'zo bo'lishni, like bosishni va do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmang. Bu kanal rivoji uchun muhim. Qani ketdik. Keling, avval qutining ustki qismi haqida gaplashsak. Qutining ustki qismi silliq va kolonka haqida har xil texnik va boshqa ma'lumotlar bilan to'ldirilgan. Vazni o'rtacha yengil. Qutining ichida bitta kolonka quvvatlash uchun USB Type-C kabel, kolonkani yelkaga osib olish yurish uchun esa bitta tasma ham bor. Kolonkada M tugmasi, ya'ni Bluetooth'dan FM radioga almashtirish tugmasi, ovozni pasaytirish tugmasi, kolonkani va Bluetooth'ni o'chirib yoqish uchun tugmalar, ovozni balandligini ko'tarish tugmasi, pauza tugmasi mavjud. Uning orqasi qismida esa TF kart, fleshka va USB Type-C kabel uchun joylar mavjud. Endi esa kolonkani texnik ko'rsatkichlari bilan tanishib olsak. Ma'lumot uzatish masofasi 10 metr. Masalan, siz Bluetooth'ni telefoningizga ulab 10 metrga borsangiz ishlaydi degani. 1200 mAh quvvatga ega batareya. Planshet, smartfon, player va personal kompyuter bilan ishlash xususiyatiga ega. Bu kolonkani taxminan 2 yildan beri ishlataman. Pluslari yetarlicha. Kichik xona uchun ovozi yetarlicha baland. Har holda 4 englikda xonada yaxshi eshitiladi. Bluetooth borligi yaxshi, yoqishingiz zahoti tezda sizning qurilmangizga ulanadi va siz tezda eshitmoqchi bo'lgan ma'lumotlaringizni eshita olasiz. Mabodo musiqalar fleshkangizda bo'lsa, muammo emas. Ulasangiz bo'ldi, u bir necha soniyada musiqani yangrashiga yordam beradi. Minuslarga kelsak, bu kolonkada juda bir jiddiy narsani kutmaganingiz ma'qul. Chunki bu baribir kichik hajmdagi joylarda ishlatishga mo'ljallangan. Boshqa minuslari hozircha topolmadim. Agar siz ham shu qurilmani ishlatgan bo'lsangiz, iltimos izohlarda aytib o'tsangiz. Men sotib olganda bu taxminan 120 ming so'm yoki 11 dollar atrofida edi. Endi esa kolonkani o'zini eshitib baho bering. Menimcha bu puliga yetarlicha yaxshi funksionalga ega kolonka. Siz Texnotavr kanalida edingiz. Biz bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.